quydirilgan din va qur'ondagi din o'ttiz to'rtinchi bob ollohning qulay dini qur'onda qur'onda taqdim etilgan islomni bayon etganimizda ba'zilar mazhablardagi islom bilan qur'ondagi islom orasida ulkan farqni ko'rgach sizlar dinni qulay qilib qiliboryapsizlar din degani bunchalik yengil bo'lar ekanmi tarzida e'tiroz qiladi qur'ondagi islomni himoya qiluvchilarni nafsga ergashish va dinni o'z havoyi istaklariga burishda ayblaydi biroq bu bilan yana bir bor o'z jaholatini oshkor etadi va qur'on oyatlaridan xabari yo'qligini bildirib qo'yadi chunki qur'onga ko'ra dinimiz aynan bobomiz ibrohim dini kabi qiyinliklardan forig' qulay va osondir haj surasi 78 oyatda alloh taolo marhamat qiladi olloh sizlarni tanladi va din borasida xuddi bobongiz ibrohimning dinida bo'lganidek sizga biror qiyinlik yuklamadi olloh nomidan so'zga chiquvchilar biz ushbu kitobda din nomidan qilingan uydirmalarga ko'plab misollar keltirdik diniy hukm qo'yuvchi mazhabchi din peshvolari aslida ollohning o'rniga gapiradi va ollohning rahmati bo'lmish bu dinni ko'p o'rinda ollohning jazosi o'laroq ko'rsatib keladi olloh bu dinni insonning yaratilish fitratiga uyg'un qilib qo'ydik degan ham insonga ham aql mantiqqa ham ilm fanga ham insofga zid demagan allohning bu rahmatini anglamoq mazhabchilar nazdida dinni buzish hisoblanadi qur'onda bir yuz o'n to'rt o'rinda kelgan bismillahir rohmanir rohim va yana yuzlarcha oyatda allohning mehribon va rahmli ekani e'lon qilinadi qur'onning eng asosiy g'oyalaridan biri ham shu ollohning rahmon va rahim zot ekanini odamzodga tanitish va insoniyatni ushbu eng go'zal ismlarga loyiq bandalar bo'lishi mazhabchi zehnyat esa allohning rahmati tajallisi bo'lmish dindagi qulayliklarni eslatgan bizlarni dinni buzish va fitnachilik deya taqdim etadi allohga tuhmat qilgan holda o'zlari ming bir uydirma bilan qiyinlashtirgan dinni esa zuhdu taqvo toatu ta ibodat deya pullashga urinadi bu zehniyat dinning qulay qilinganini mazax qilarkan aslida qur'on oyatlarini mazax qilayotganidan xabar yo'q alloh sizlarga yengillik istaydi sizlarga qiyinlikni istamaydi baqara surasi yuz sakson beshinchi oyat olloh sizlarga yengillatishni istaydi zero inson ojiz yaratilgandir 28 surasi yigirma sakkizinchi oyat qur'onni shunchaki ohangiga berilib tinglashga o'rgatilgan dindorlar shunchalik ko'pki bular kabi ochiq ma'nolardan bugungacha xabarlari bo'lmay kelgan mazhabchilar qur'on shunday ulug' shunday tabarruk bir kitobki biz ojiz bandalar uni qancha urinmaylik anglay olmaymiz kabi bir qarashda qur'onni ulug'lovchi ko'ringan aslida esa qur'ondan uzoqlashtiruvchi aldovlar bilan avrab kelinmoqda qur'onni odamlar anglay olmasa unda nega nozil qilindi nega qur'on ey odamlar deya xitoblar bilan to'la nega qur'on faqat bu dinni barcha insoniyatga o'rgatadi uch ta mazhab imomiga emas qur'onni anglash imkonsiz bo'lsa unda nega uni qulaylashtirdik deydi avval qiyinlashtirib qo'yib lekin og'izda qulaylashtirdik deydigan Alloh nima aldayaptimi bizni yoki qur'onni anglash imkonsiz deyotganlar aldayaptimi subhanalloh alloh haq zotdir uning qudrati cheksizdir o'z kitobi va o'z dinini bu zaif yaratilgan insonning oson anglay olishi va unga qiynalmasdan amal qilishini iroda qilibdimi demakki bunga qodir olloh nomidan yolg'on uydirayotgan uning qulay dinini yolg'onga chiqarayotgan soxtakor din tujjorlari esa boshqa hisob kitoblar payida qur'on tushunarsiz qilinsa agar avom xalq mazhabchi imomlarga tariqat pirlariga saroy mullalariga taslim bo'ladi ollohga emas ularga ko'ra qur'on tushunarsiz va mujmal uni faqat imomlar faqat shayxlar anglay oladi to'g'ri yo'lni faqat o'shalardan o'rganish mumkin bo'ladi qur'on tushunarsiz va qiyin deya ishontira olsa ibtidoiy ummaviy uydirmalari va abbosiy ilovalari nega dinlashtirilganini birov so'rab ham o'tirmaydi agar din faqat allohga uning yuborgan kitobiga xolis qilinsa butun bu uydirmalarning har biri axlatda topadi joyini qur'onni tushunarsiz va mujmal deb ishontira olsa dinda hukm yolg'iz ollohga emas uning yonidagi sheriklariga ya'ni mazhab kattalariga beriladi qarabsizki ular ham mazhablardagi son sanoqsiz ixtiloflar qiyomatgacha bitmas chalkashlar vositasida avom xalq ustidagi o'z hukmronligini davom ettiradi qur'on tushunarsiz degan ming yillik nayrangni va bu nayrangni quvvatlash uchun uydirilgan millionlab rivoyat hadis va fatvoni qur'ondagi mana shu oyat butunlay yo'qqa chiqaradi biz qur'onni eslatma olish uchun qulay qilib qo'ydik bormi eslatma olguvchi qamar surasi o'n yettinchi yigirma ikkinchi yigirma o'ttiz ikkinchi qirqinchi oyatlar qur'on <laughs> bilan oramizga tikilgan devorlar qur'on oyatlari dindan bexabar badaviy arabga ham diniy ilmlarda eng peshqadam bo'lgan yahudiy va nasoro olimlarga ham xitob qiladi ya'ni qur'on barcha insoniyat uchun yo'l ko'rsatuvchi dasturdir biz qur'onni eslatma olish uchun qulay qilib qo'ydik bormi eslatma oluvchi degan oyatdan ham ko'rib turibmizki qur'on eslatma olishni istagan har kim uchun nihoyatda qulaydir tushunarsiz kitobdan bir odam eslatma olishi mumkinmi tushunarsiz kitob yo'l ko'rsatuvchi dastur bo'lishi mumkinmi qur'on tushunarsiz deyish qur'onga qarshi bo'xtondir qur'on tushunarsiz deguvchilar odamlarni qur'ondan to'suvchi devorlar tikadi va Allohning dini deya o'z uydirmalarini pullaydi bu hiylaga ishontirish uchun esa qur'onni go'yoki ulug'laydi bu mazhabchi zihniyatga misol tariqasida turkiyada ko'plab sotiladigan tom ilmi hal saodati abadiya kitobidan bir iqtibos keltirmoqchimiz bu kitobning muallifi husayn Hilmi Ishiq turkiyada keng yoyilgan ishiqchilar jamoatining kattasi bu kitobda muallif qur'onni anglamoqchi bo'lgan talabalarni shunday ogohlantiradi said abdulhakim efendi quddisallohu sirrahu marhamat qiladilarki ibodat bu buyruqni ado etmoq demakdir qur'oni karimni o'qimoq buyurildi qur'oni karimni o'qimoq ibodatdir ma'nosini anglamoq buyurilmadi ma'nosini anglamoq ibodat emasdir qur'oni karimni anglamoq uchun 8 tamal ilmni va 72 yordamchi ilmni o'rganmoq lozim ana shundagina qur'oni karimni anglamoqqa iste'dod hosil bo'lajak ana shundagina janobi haq nasib aylasa anglamoq mumkin bo'lajak qur'onni har kim anglasin demoqlik dinga aralashmoqlikdir qur'oni karimni anglamoq uchun iste'dodi ko'p bo'lganlar 10 yil iste'dodi o'rtacha bo'lganlar 50 yil izlanmog'i lozim biz kabi iste'dodi oz bo'lganlar esa kamida yuz yil izlansada anglay olmaydi shariatda ilm deb foydali bilimlarga aytiladi foydali bilimlar esa abadiy saodatni saodati abadiyani qo'lga kiritishga ya'ni allohning roziligiga eltuvchi ilmlarga aytiladi ana shularga islom ilmlari deyiladi yuqorida iqtibos keltirganimiz ushbu Saodati abediya kitobini o'qib ko'rganlar biz tanqid qilgan zehniyatning bir namunasini ko'radi shu o'rinda abdulhakim efendi ko'p sonli tobiylariga ega bo'lmish bir tariqat piri ekanini unutmayik iqtibosimizni diqqat bilan o'qing muallif qur'onni tushunarsiz ekaniga ishontirishga urinmoqda mening shayxim qur'onni tushunmas ekan sizning qanday haddingiz bor deganidir bu ammo qur'on tushunarsiz deya uqtirish bilan birga najotga eltuvchi foydali ilmlar sifatida qaysi manbaga murojaat etilmoqda foydali ilmlar iborasini keltirar ekan muallif aynan o'z kitobini ya'ni ochiq tarzda saodati abadiya nomini keltirishi qur'onni anglay olmasak o'rniga nima o'qiylik deya so'rovchi tariqatdoshlariga yetarlicha javob bo'la oladi o'z ijodlarini din manbaiga aylantirib qur'onni tushunarsiz deb uni o'qishni ma'nosiz ohang nag'ma poygasiga aylantirganlar ummatning bugungi tushgan ayanchli vaziyatiga asosiy aybdorlardir jaholat ibtidoiylik tahlidchilik aqldan yiroq ushbu zehniyatning alomatlaridir bular yuz yil urinsak ham qur'onni anglay olmaymiz deya tavoze ko'rsatmoqchi bo'lishadi go'yo ammo bu hiyla ortidan qur'on o'rniga o'tuvchi go'yoki tushunarli kitoblar yozishadi o'zlari qur'onni tushuna olmagan bo'la turib boshqalarga tushuntirish uchun yozib pullayotganlari biz bilan quron orasiga tikilgan devorlardir xolos cho'ldagi arab qur'onni yetmish ikki ilmdan anglaganmidi <laughs> mazhabchi tariqat zehniyatiga ko'ra qur'onning ma'nosini tushunish ibodat sanalmaydi aksincha hatto o'rtacha aqliy qobiliyati bo'lgan bir kishi qur'onni kamida ellik yilda anglashi mumkin shunda ham oldin yetmish ikki yana sakkiz ilmni o'rganmog'i shart ammo insofli mualliflardan biri allohning kalomini anglash kabi g'oyat fitriy intilishni himoya qiladi va mazhabchi tariqatlarga shunday savol beradi Allohga qanday ibodat qilishni o'rgatgan kitobni anglab bo'lmasa u holda ibodatni qayerdan anglab o'rganamiz aksincha tariqat pirlarining suhbatlarini ibodat sanaguvchilarni ayni muallif qanday qilib qur'onni o'rganib anglashni ibodat qabul etmasliklariga taajjublanadi koshkidi o'sha pir hazratlari agar bir zahmat qilib qur'onni ochib ko'rsa qur'onni anglash uchun yetmish ikki va yana sakkiz ilm shart qilinmaganini ko'rardi ammo koshkiydi axir qur'onni anglayolmaydiku anglamoq ularga mumkin ham emasku qur'on umi diye tanilgan bir qavmga to'g'ridan to'g'ri xitob qiladi qur'oni karim qurayshning har kun gaplashadigan tilida nozil bo'lgan iymon keltirganlar qurondan o'git nasihat olib hidoyat topishlari uchun yetmish ikki va yana sakkiz ilmni o'rganishlariga ham hojat bo'lmagandiku koshkidi o'sha hazratlar olamlarning robbi o'z kalomini anglashni oson qilib uni eslatma olishni qulay qilib qo'yganiga iymon keltirsa allohning izni ila uni osonlikcha anglagan bo'lardi ammo afsuski qur'on tushunarsiz deya avval boshdan bir shaytoniy hukm chiqarib olgach bu bilan o'z öz o'zlarini gap o'qmas maqomga quronda bu la yafqahuna qovla deyiladigan maqom mana shunday gap o'qmas maqomga tushirib qo'yganidan xabari ham yo'q shuni ham aytib o'tish zarurki qur'onni tushunmayapman deish boshqa qur'on tushunarsiz deish boshqa uni tushunolmagani uchun boshqalarni ham tushunmaslikka undash esa butunlay boshqa birinchisi jaholat bo'lsa ikkinchisi zalolat uchinchisi esa xiyonat qur'onni qiyin va tushunarsiz deguvchilarning asl maqsadi olloh bilan qul orasiga shayx mazab imomi hadischi fihchi kabi turli vositachilarni qo'yib ularni din manbaiga aylantirish ekanini ko'rdik holbuki qur'onning nozil bo'lishidagi asosiy g'oyalardan biri ham olloh bilan qul orasiga qo'yilgan butlar soxta ilohlar xomonlar somiriylar ahbor va ruhbonlar kabi muqaddaslashtirilgan din peshvolaridan xalos etmoqdir bilingki xolis din yolg'iz ollohga xosdir undan boshqalarni o'zlariga valiylar qilib olganlar biz bularga faqat Allohga bir navi yaqinlatsin bizni deya qullik qilyapmiz deyishadi haqiqat shuki ularning ixtilofga tushgani har narsada Alloh o'zi hukm qiladi haqiqat shuki Alloh hech bir yolg'onchi kofirni to'g'ri yo'lga yo'llamaydi zumar surasi 3 oyat yuqoridagi oyatdan ko'rganimizdek Alloh bilan o'zi o'rtasida vositachi qo'yib olgan toifalar bundan maqsad Allohga qurbat ekanini iddo qiladi ammo Alloh buni rad etadi bunday vositachilarning barchasini botilga chiqaradi aksincha xolis din yolg'iz Allohga xos ekanini e'lon qiladi Allohning kitobi yonida insonlar ijod etgan manbalarni sherik qilib dinga ilova kiritganlar xolis din yolg'iz ollohga xos tamoyilini buzuvchi xoinlardir qur'on barcha insoniyatga xitob qiladi mabodo tushunarsiz bo'lganida uni tushunadigan bir necha imomga xitob qilmasmidi yo'q aksincha din ham qur'on ham g'oyat tushunarli hatto piru shayxlar qo'rqitayotganidanda qulayroqdir ollohning ochiq ravshan va mufassal kitobini tushunarsizga chiqarib o'zlari yolg'ondan din uydirishadi ollohning qulay dini o'rniga o'zlari qiyin keraksiz ikr chikirlar bilan to'la va aslo yashab bo'lmas darajada og'irlashtirilgan bir din uydirishadi keyin esa bu soxta dinni ollohning dini deya pullamoqchi bo'lishadi ollohning oyatlarini yolg'onga chiqarib ollohga yolg'onni nisbat qiluvchidanda zolimroq kim bor mazhabchi er va ayollarga kundalik tavsiyalar uydirilgan din qiyin tang va yashab bo'lmas darajada og'irlashtirilgan mazhab mantig'ini anglash uchun dinning asosiy mavzusi bo'lmish ijtimoiy adolat va iqtisodiy tenglik masalalarini emas zero mazhablarda buni topish amrimahol balki mazhabchi erkak va ayol misolida bir kunda nimalar qilish kerak mana shuni ko'rib chiqaylik mazhabchi erkak va ayollarning ertalabdan kechgacha amal qilishi kerak bo'lgan bir qator sunnat mustahab makruh halol va haromlar bor ularni qur'ondagi qulay din bilan qiyoslab ko'ramiz natijada mazhablarning qanchalik qiyin qanchalik chalkash va yashab bo'lmas darajada og'irlashtirib yuborilganiga guvoh bo'lamiz mazhabchi akamiz va mazhabchi opamiz uyqudan turganlarida yotoqdan o'ng oyoq bilan turishlari lozim biroz o'tib mabodo hojatxonaga kirsa chap oyoq bilan kirishi kerak yalangbosh kirishi esa makruh xayrli ishlar o'ng xayrsiz ishlar chap oyoq bilan boshlanadi hojatxonada gapirish mumkin emas tashqaridan birov gapirsa ham bunday adabsizga javob bermaslik ayni adab bo'ladi erkaklar tik turib peshob qilish odatini tashlashi lozim o'tirib peshob qilish sunnat agar g'usl olmoqchi bo'lsa beldan tizzagacha lungi bilan yopib olishi shart yolg'iz holatda ham avratni berkitish shart chunki farishtalar ko'rib turadi avval o'ng yelkaga keyin chap yelkaga suv quyib duo kitoblarida yozilgan arabcha duolarni aytib yuvinish lozim shampun kabi spirtli moddalarni ishlatmaslik kerak tish tozalash uchun misvoq ishlatish sunnat bugungi tish chotkalari sunnatga xilof tishga plomba qo'yilgan bo'lsa ba'zi olimlar nazdida g'usul butunlay yaroqsiz bo'ladi shu bois tishni tamoman oldirish kerak agar taqma tishlar bo'lsa ya'ni protezlar bo'lsa g'usul paytida ularni chiqarib milklar ham yuvilishi lozim aks holda odam junub holatda qolaveradi namoz o'qishda salla sunnat savobi 70 martaba avlo salla 7 metrlik bo'lishi kerak kiyimlar rangi yashil oq yoki qora bo'lishi kerak sariq yoki qizil rangli libos kiyish makruh dasturxonni yerga yozish lozim bu sunnat stol xontaxta kabi bidatlarda yeyish makruh yer dasturxonida də yerkan o'ng oyoqni tikib chap oyoqqa o'tirilish kerak taomni bir idishda o'rtaga qo'yib yeyilishi kerak qoshiq yoki vilka kabi bidatlardan tiyilish kerak taomni faqat o'ng qo'l bilan yeyish kerak chap qo'l bilan yeyish shaytonni to'ydirish bo'ladi eng savobli yeyish uch barmoq bilan yeyish ulamolar nazdida eng savobli uch barmoq bu bosh barmoq ishorat va o'rta barmoqlar taomni tuz bilan boshlash afzal taom yeb bo'lingach eng savobli 3 barmoq navbat bilan yalanadi avval bosh barmoq eng oxiri o'rta barmoq bu ham sunnat bunday sunnatlarni tark etmaslik kerak suv ichishda o'tirib 3 nafasla ichish sunnat oynaga qarash ham sunnat erkak kishi oynaga qarab soqoli bir tutamdan ortib ortmaganini tekshirishi lozim ortgan bo'lsa qisqartirish kerak soqol bir tutamdan qisqa esa qirqish makruh tamoman qirtishlab oldirish esa gunoh erkak ko'ziga surma qo'yishi sochlarini yog'lab o'rtadan oyim ochishi ham g'oyat savobli sunnatlardan ayol kishi esa sochini uzatishi lozim kalta soch aslo mumkin emas qosh terish o'ta la'natlangan og'ir gunoh mabodo ko'chaga chiqqudek bo'lsa yonida eri yoki aka ukasi kabi biror mahrami bo'lishi shart mahramsiz to'qson kilometrdan ortiq masofaga borishi harom qilingan aslida ayol uchun eng yaxshisi tashqariga chiqmasdan uyda o'tirish basharta chiqishga to'g'ri kelib qolsa eng to'g'risi tamoman o'ranib chiqsin qo'llariga qo'lqop kiysa yanada avlo atir sepib chiqish esa qat'iyan harom ayolning hatto tirnog'i ham uning vujud parchasi ekani bois ulamolar nazdida tirnoq olinganida nomahram erkaklar ko'rmasligi uchun tuproqqa ko'mib tashlash lozim televizor ko'rib ko'rmaslik ixtilofli masala ammo rasm harom ekani shubhasiz shuning uchun bu fitnani uyga kiritmaslik kerak chunki televizor degani bu rasmlarning ketma ket namoyishidir radio tinglash ham o'ta tahlikali musiqa soz ayniqsa ayol xonandalar ovozi harom radioda bu haromlar davomli takrorlangani bois mazhabchi aka opamiz mabodo mazhabga amal qilmoqchi esalar bularni uyga kiritmasligi lozim bo'ladi mazhab dinini o'rganishda davom etamiz agar er xotin jimo qilmoqchi bo'lsa qip yalang'och holda qo'shilmasin farishtalardan hayo qilsin ko'rpa kabi biror vosita bilan yopinsin bir birining avratiga qaramasdan aloqa qilsin uyga kirishda va uydan chiqishda o'ng oyoq muqaddam qilinadi uyga farishta kirishiga monelik qiluvchi it va jonli narsa surati joiz emas uydagi yotoqlar yerga yoziladi oyoqli krovat yoki divonlar ham birdek bidat uyquga yotishda tahoratli yotiladi chunki uyquda tahoratli jon berilsa shahidlik maqomi berilishi aytilgan o'ng kaft o'ng bet ostiga qo'yilib o'ng tarafga yotiladi chalqancha yoki mukka tushib yotish makruh nuqsoni ko'p ortig'i yo'q xullas mazhabga bir kun to'liq amal qilmoqchi bo'lgan aka opamizga mazhab yo'l yo'riqlarini sanab chiqsak alohida kitob bo'ladi ammo keltirilgan ushbu sanoqli misollardan ham ko'rinib turibdiki mazhab dini o'ta qiyin chalkash va yashab bo'lmas holga keltirilgan biz keltirgan tasniflar qay amal sunnat makruh harom kabi ijodlar mazhablarning mo'tabar manbalaridagi mavjud hukmlar bu misollarda hali aytilmagan yanada mayda jihatlar ko'p ammo bo'rttirilgan yoki qo'shib yozilgan joyi yo'q qisqasi mazhablar taklif etayotgan hayot umuman yashab bo'lmas mashaqqatlar girdobidir o'zlari uydirib o'zlari amal qila olmay qolgan xristianlarga o'xshaydilar ruhbonlikni o'zlari boshladilar biz ularga buni amr etmagandik alloh rizoligi uchun boshladilar ammo unga haqqi ila rioya qilmadilar hadis surasi 27 oyat mazhabchilar inson hayotining har soniyasigacha aralashib hatto hojatxonada qanday o'tirishni ham o'zlari nazorat qilmoqchi va buni ollohning dini deya taqdim etmoqchi bo'ladi ammo bu ma'nosiz maydakashliklarga mazhabchilarning o'zlari ham amal qilmasligi sir emas va bu bilan o'z dinining yashab bo'lmas uydirma ekanini o'zlariyoq isbotlab turibdi allohning dini faqat allohning yuborgani ollohning o'rgatgani va bugungacha ollohning o'zi muhofaza etib kelganida ya'ni qur'oni karimdagi dindir toki mana shu oddiy haqiqatga taslim bo'lib uni e'tirof etib qolgan uydirma mazhablardan xalos bo'lmaguncha muammo aslo hal bo'lmaydi yechim o'ta qulay olloh hech bir jonga kuchi yetmaganini taklif etmaydi baqara surasi 286 oyat Alloh sizlarga aslo mashaqqat iroda etmas balki sizlarni poklashni va sizlarga o'z ne'matini komil qilib berishni iroda etadi moida surasi 6 oyat seni qulay bo'lmishga muvaffaq aylagaymiz a'lo surasi 8 oyat <imlək>